Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, traktor texnika ishqibozlari. 83 million so'mga kim shunaqa mini traktor xarid qilishni xohlasa, videoni oxirigacha ko'rib boringlar. Bu traktorimizni vaqtida 90 million, 95 million sotib turgan joyimizdan bu oy noyabr oyi 83 million so'm chegirma narxlariga tushirib qo'ydik, akalar. Bemalol xarid qilishlaring mumkin shu narxlarda. Bu traktorimizni modeli 304 modeli bo'ladi. Ma'lumotlarga keladigan bo'lsak, 3 porshinli, 30 ot kuchli Lidi motorlari bilan jihozlangan bo'ladi. Xitoyda ishlab chiqarilgan. Bu traktorimiz 4x4 tortadi. Rollari gidravlika bo'ladi hamda 60-70 agatlarda bemalol yura oladi. Traktorimizni rollari, aytganimdek, doimgidek gidravlika holatda, tablolarda 3 ta datchiklari qo'yib ketilgan bo'ladi. Скорость lariga keladigan bo'lsak, mexanika holatda скорость lari oldiga 4 ta, orqaga bitta скорость lari mavjud. Quyon toshbaqa tezliklari ham qo'yib ketilgan. Orqa qismlariga keladigan bo'lsak, traktorimiz прямой полуось variantda, tashqi ichki silindrli bo'ladi bu traktorimiz. Xitoyda ishlab chiqarilgan. Kimga qanaqa traktor texnikalar kerak bo'ladigan bo'lsa yoki qo'shimcha agregat kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz uchun yoki to'liqroq ma'lumot uchun telefon raqamlarimizni aytib o'tib ketamiz. 94lik 047 47 08 raqamlariga bemalol aloqaga chiqsalaring bo'laveradi to'liqroq ma'lumot uchun.